eritmalar yettinchi test 720 g, zichligi 1.2 g ml bo'lgan 0.3 uch malyarli sulfat kislota eritmasi bilan 200 ml 0.6 nol olti x eritmasi to'liq reaksiyaga kirishdi x ni toping demak birinchi bo'lib 720 g sulfat kislota eritmasini hajmini topishdan boshlaymiz ishni nima uchun hajmi kerak bizga chunki malyar konsentratsiya berilgan maylar konsentratsiya degani 0,3 0,3 mol modda 1 litr eritmada bo'ladi degan. ya'ni 0,3 mol har 1 litrda 0,3 mol modda to'g'ri keladi degan 720 yuz eritmani hajmini topamiz demak har 1.2 ikki gram eritma 1 ml da bo'ladi ya'ni buni zichlikdan bilamiz gramm taqsim millilitr bu yerdan bizga kelib chiqadi demak ml. 600 ml sulfat kislota kelib chiqdi eritmasi ya'ni bu 0.6 litr 0.6 litr endi mol taqsim litr konsentratsiyasi bor bizga 0.6 litrga ko'paytiramiz litr bilan litr qisqarib ketsa faqat mol qoladi bu yerdan demak 0.6 ni ko'paytirsam 0.3 ga uchga bu yerdan chiqadi demak 0.18 mol 0,18 mol endi 0,18 mol sulfat kislota qaysidir modda bilan reaksiyaga kirishadi 0,18 mol demak reaksiyaga kirishadigan modda noma'lum lekin uni molini hisoblasak bo'ladi no, 200 ml bu 0,2 ikki litr degani 200 ml demak x modda 0,2 ikki litr va nol olti ya'ni nol mol taqsim litr konsentratsiya maylar konsentratsiyasi litr bilan litr qisqaradi va nol butun o'n ikki mol qoladi nol butun o'n ikki mol demak x modda nol butun o'n ikki mol sulfat kislota esa nol butun o'n sakkiz mol endi sulfat kislota ikki asosli kislota ya'ni ikkita vodorodi bor ko'pincha sulfat kislota demak ishqorlar bilan yoki bo'lmasam asoslar bilan reaksiyaga kirishadi o'sha uchun bu yerdagi barcha moddalar asoslar berilgan endi biz necha asosli modda ekanligini topishimiz kerak buni sulfat kislota ikki asosli nol o'n sakkizni ikkiga ko'paytiramiz yoki bo'lmasam ekvivalent ekvivalentini hisoblasak bo'ladi reaksiyaga kirishayotgan moddalarni ekvivalentlari o'zaro teng bo'ladi demak bu yerda sulfat kislota nol o'n sakkiz mol bo'lsa ikkiga ko'paytirsam 0,36 ekvivalent mol chiqadi sulfat kislota ushbu moddani esa ekvivalenti ham 0,36 bo'lishi kerak chunki ushbu modda bilan sulfat kislota reaksiyaga kirishi aytilgan qachonki bir xil ekvivalentda bo'lganda qoldiqsiz reaksiyaga kirisha oladi demak 0,12 ni ikkini nechiga ko'paytirsam nechiga ko'paytirsam asosliligi bu 0,36 chiqadi. 3 ga teng bo'lish kerak n demak uch asosli modda bo'lishi kerak bu yerda x qaysi javobda bizga uch asosli modda berilgan n barobar uch demak kalsiy kaliy gidroksidi bir asosli ammiak ham bir asosli ikki asosli uch asosli faqat bu yerda alyuminiy d variant